hadisda aytadilarki bir inson bu qiyomatda bo'lib o'tadigan voqea ekan qiyomat voqeasini faqat payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytib bera oladilar boshqa hech kim aytib beraolmaydi qiyomat <laughs> kunida deydi alloh subhanau va taoloni huzurida ikkita odam bittasi ikkinchisini yetaklab boradi bir inson ikkinchi bir insonni yetaklab alloh subhana va taoloni huzuriga boradi ey robbim manani yaxshiliklardan menga olib ber deydi bunga zulm qilganda shunda alloh subhana va taolo aytar ekan ey bandam buni o'zi yaxshiliklari yo'q ekan yaxshiliklari qolmabdi qanday qilib olib beraman deydi ikkinchi holat bor var, variant deydimi nima bo'lishi mumkin ikkinchisi meni yomonliklarimni bunga ber dedi meni gunohlarimni olib bo'yniga ilsin bu gunohlarim ozaydi buniki ko'payadi dedi shunda alloh subhanau va taolo haligi yaxshiliklardan bersin meni yomonliklarimni olsin deyayotgan insonga ey bandam mana bu tarafga bir qara der ekan qarasa jannat hamma odamlar o'ynab xursand qilib bayram biz o'sha yerda şey yuribmizu hamma odamlar xursand bo'lib bayram qilib yurishibdi ekan haligi banda darrov de so'raydi robbim bu kimga bu jannat deydi payg'ambarlargami siddiqlargami shahidlargami deganda olloh subhanva taolo yo'q bu jannat kechirib yuborganlarga deydi mana bu jannat boshqa birodarlarni kechirib yuborgan insonlar uchun deydi <laughs> men manau sherigimni kechirib yuborsam kiramizmi o'sha yoqqa deydi kirasizlar deydi deganda o'sha joyda aytar ekan men buni kechirdim yomonliklarimni <laughs> ham olmasin yaxshiliklarini ham olmay qo'yaveray kechirdim deganda de alloh subhanava taolo qo'lidan ushla derar ekan birodaringni qo'lidan usha o'sha jannatga şey yetib olinglar deygaekan ikkalalari şey o'sha jannatga qarab kirib ketishdi deyapti a zo'r ekan a hadis deyapti eshitgan zo'r hadis ekan zo'r hadis ekan deb eshitib ketishma ish bitmaydi nima qilish kerak endi uni unga amal qilish kerak